Assalomu alaykum hammanglarga. Yaxshimisizlar? San'at ahli, hammanglar. Xizmatni o'tkazib, qo'ldan kelgancha o'tkazdik. Mana yakunlab oldik. Xudo xohlasa, ustozlar bilan tamaddi qilib o'tiribmiz. Jamshidbek ustoz akamiz, shogirdlar, Oybekjon mana ana bitta. Juda go'zal o'tdi. Nozimjon. Sekin menga. Gap yo'q. Ha, meni qadrdon do'stim. Tanib olinglarchi. Kim kelsa bana videolar juda ham yomon deydi. Zo'rlab qo'yadi video. Menga ruxsat ha, men Uni endi ishlayotgandim ovozi. Osh bo'lsin. Ichib o'yla hammanglar, hammanglarni. Oshdan qimmat bu, o'zi narxi bo'laversin. Holva, holva. Holva, holva, holva. O, mana Bu mana. qaranglar, san'atga chiqarilganda bu. She'rda san'at. She'r. Buni yegiz ham kelmaydi, bunday qarab o'tiraman, maza qilib yayraversa, rosa maza qilib. Ha, ko'ringlar mana. Bu Sherzodbek o'rtani olib boruvchi nima deymiz? Usta. Sherzodbek ustani Xalqlar dasturxonchi deydi, endi u usta deyaversan. Sherzodbek. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. O'zbekiston jannat mevalari mana xudo xolasa, sog' bo'linglar sizlar. Rahmat. O'rtog'im mayda o'tiribdi mana, gaplashib ko'rish maza qilib. Hammani yetkazsin. Tinch bo'linglar.